qish faslida aholining issiqlik manbaini yanada yaxshilash xususan tabiiy gazga bo'lgan ehtiyoji yanada ortishini hisobga olib ularni o'z vaqtida gaz resurslari bilan ta'minlash choralari ko'rilmoqda ob havoning injiqliklariga qaramay soha xodimlari tomonidan 24 soatlik ish rejimi tashkil etilgani ta'minotda yuzaga kelayotgan uzilishlarni tezda bartaraf etib iste'molchilarni tabiiy gaz bilan bir maromda ta'minlash choralari ko'rilmoqda qishning izg'irin kunlarida yuqori bosim va o'ta sovuqqa dosh berib ishlayotgan gaz quvurlarida ham avariya holatlari yuzaga kelishi tabiiy mana shunday sovuq havoda ham kunni kuni, kechani kecha demay nazorat qiladigan gaz ta'minotida uzilish yuzaga kelsa zudlik bilan bartaraf etadigan mana bu xodimlar semena asosida 24 soat davomida ish faoliyatini davom ettirmoqda maqsad qish mavsumida aholini issiqlik manbai bo'lgan tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlashdir joylarda yuzaga kelayotgan avariya holatlarini qisqa vaqt ichida bartaraf etib ma'nan eskirgan gaz quvurlari almashtirilishi natijasida yuzlab xonadonlarning gaz ta'minoti yanada yaxshilanmoqda yaqinda hudud gaz jizzax gaz ta'minoti filiali xodimlari tomonidan jizzax forish avtoyo'l trassasida joylashgan yangi hayot gaz taqsimlash stansiyasida o'rta bosimli gaz quvurida ob havoning keskin sovib ketishi natijasida sodir bo'lgan avariya holatlari bartaraf etilgan bo'lsa sharof rashidov tumanidagi qahramon mahallasida rekonstruksiya ishlari tufayli 475 ta xonadonning past bosimli gaz ta'minoti bugun bir me'yorga keltirildi viloyat o azdan mana xodimlar kelib gaz trubalarini almashtirib gazlarni yaxshilash maqsadida ulug' ishlarni amalga oshiryapti ularga katta katta rahmat aytib minnatdorchilik bildiramiz mana bugundan boshladi o'n beshta xodimi bilan birgalikda kelib eskirib qolgan trubalarni gazlarni yaxshilash maqsadida shunaqa yaxshi ishlar olib borilyapti <laughs> qahramon mahallasi hududidagi aholi xonadonlariga tabiiy gaz yetkazib berishda foydalanishda bo'lgan yer osti ikki yarim kilometr uzunlikdagi diametri oltmish uch millimetr polietilen gaz tarmog'i diametri 76 mm bo'lgan gaz tarmog'iga almashtirilish ishlari bajarildi natijada 500 ga yaqin aholi xonadonlarining tabiiy gaz ta'minoti yaxshilanishiga erishildi ushbu jarayonda mehnat qilayotgan filialning bir guruh xodimlariga hududgaz jizzax gaz, gaz ta'minoti filiali boshlang'ich kasaba uyushmasi tomonidan issiq choy qahva shirinliklar va yuguliklar ulashilib xodimlarning mehnati e'tirof etildi ularga kichik bo'lsa-da e'tibor qaratilib maxsus qo'lqoplar ulashildi